Mana shu joyga kelganda usta tanlashda adashib biza qaranglar. 300 kvadrat uchastka, bitta katyol. Mayli, bitta katyol bilan amalasa bo'ladi bemalol. Lekin sistemada mana ko'rasizlar, nasoslarning sonini. 6 ta nasos. 300 kvadratli joyda, oka, ikkita nasos bilan amalasa bo'larmidi? To'ppa-to'g'ri. Bemalol. Tajribali usta bilan tajribasiz ustaning shu farqi pulida bo'lishi mumkin. Sal narxi balandroq, lekin ular sizlarga tovardan yutib beradi. Ya'ni kamroq nasoslar bilan zo'r reshinalar qilib turib, keyinchalik gazga to'laydigan pullaringlarni, yo uylarni bir komfortni isitib berish bilan farq qilishi mumkin. Mijozlar ko'p mijozlar mana shu usta tanlashda adashib qoladi. Ya'ni o'sha arzonroq ustiga ko'proq chiqib qoladi, to'g'ri? Pul nima deydi? Shirin-ku, lekin o'zini ishini ustasiga qildirgani ma'qul. Mana shunaqa ortiqcha xarajatlardan tajribali usta ortiqcha xarajat qildirmaydi. 10 ta nasos o'rniga 2 ta nasosdan hal qilib yuboradi. Keyinchalik boshqa ustalar qidirib ham yurmaydi, aka, uyim ismayapti demaydi. Zo'r, professional ustalar kerak bo'lsa, o'zini ishini ustasi kerak bo'lsa, mana shu nomerlarga murojaat qilib qo'yinglar. Sog' bo'lasizlar.